Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Sahro romanini 19-bobini bugun siz azizlarga o'qib eshittiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Sahro roman. Mustafa Yusuf 19-bob. Qonli badal. Odamlar iymon keltirdik deyishlari bilangina sinalmagan holda qoldiriladilar deb o'yladilarmi? Ankabut surasining 2-oyati ma'no tarjimasi. Bu Xoriston xalqini larzaga solgan voqea bo'ldi. O'lik kabi yashayotgan hukmdorning har bir gapini haqiqat deb biladigan xalq ro'y berayotgan hodisa qarshisida og'ir chayqalib ketdi. Jonini hukmdorga tikib unga sajda qiladigan olamonga bu xatsizlik yurakka sanchilgan nayza kabi ta'sir qildi. Chunki bu o'lka tarixida hali yangi tug'ilgan chaqaloqlar yig'ishtirib ketilmagandi. Tong g'ira-shira yorug'. O'lka ustidan qushlar charx urib o'tmaganiga ancha bo'lgan. Chumchuqlar chug'uri, qaldirg'ochlar jivri, musichalar kukusi, qumrilar kuyi, bulbullar sayrog'i eshitilmay qolgan. Hatto vujudlarga lazzat beradigan sabolar, dimog'larni xushnut aylaydigan iforlar begona. Ammo bu tongda osmonni qora quzg'unlar qopladi. Ular g'arbdan yopirilib kelib, falakda charx urardi. Bu sokin uyquda o'tgan xoristonliklarni dahshatga soldi. Ular bu qushlar tashrifidan hayratga g'arq, balki vahshatga g'arq bo'ldilar. Tong yorishib kelardi, ammo chiqishda quyosh ko'rinmadi. Har kungidek olamni oqartirib keladigan oftobning yuzlariga bulutlardan parda tortilgan. Yomg'irdan sezimsiz bir zadalikka tushgan xalqning bu holdan xavotiri ziyodalashdi. Hech kim butun olamga tuman kabi inib kelayotgan bu mudhish kayfiyatning na sababini, na manbasini biladi. Osmonni quzg'unlar qopladi. Qasrdan esa qopqora kiyingan, butun vujudi qora zirhli sovut bilan o'ralgan, yuzlaridan niqoblangan askarlar o'lka bo'ylab shamoldek tarqaldilar. Qasr shu onda tubsiz quduqqa aylandi-yu, uning ichidan chiqayotgan qora navkarlarning so'ngidan darak yo'q edi. Barcha qora navkarlar piyoda bo'lib, bellariga qilich osgan, yelkalarida kamon, qo'llarida nayza bilan bir xil qadam va bir xil shiddat bilan ko'chalar bo'ylab tarqaldilar. Ularning yurish va yugurishlari ko'rganni qo'rquvga yetaklaydi. Birozdan so'ng ularning ortidan xuddi ular kabi qoraga burkangan, ular zirh emas, shunchaki qora mato, qurol emas, bo'yinlariga qora nog'oralar osgan guruh burqsib chiqdi. Ha, tutun kabi burqsdi ular. Ular bir vaqtda quloqlarini qomatga keltirib, nog'oralarni ura boshladilar. Nog'oralar sasi telbalarcha yangrab, falakka vahshat bilan un taratdi. Bu mudhish tovushdan qochib ketish o'rniga quzg'unlar jazavaga tushdilar. Ular quyun shaklida shiddat bilan uchar ekan, nog'oralarga monand qichqirardilar. Xoriston misli ko'rilmagan dahshatga cho'kib borardi. Odamlar uylarida, uydan chiqqanlari turgan joylarida qotib qoldilar. Hech kim nima bo'layotganini anglatmas, anglash uchun aql va hushlar ojiz edi. Navkarlar uylariga bostirib kirishni boshlashdi.
Ular uchun uylardagi hech narsa qiziq emas. Ular faqat go'daklar uxlaydigan osma belanchaklarni qidirar edilar. Ularning bu ishlari asnosida nog'orachilar ortidan qasrdan qop-qora itlar galasi tashqariga qarab oqdi. İtlar ulub, uvullab, bir-biridan ozib chopar ekan. Tishlarini irjaytirar, askarlar kirgan xonadonlarga o'zini otardi. Odamlar xushlarini yo'qotdilar, ayollar chap ko'kraklarini ushlab yiqildilar. Erkaklar boshlarini changallab, yalpayib o'tirdilar. Osmonda quzg'unlar chinqirig'i, yerda noraning tahdidi, itlarning irillagani qorishib ketdi. Bu dahshatlarni ko'rishni istamagan quyosh ko'zlarini berkitib olgandik. Bu hol esa kishilar qalbidagi umid va ishonchni batamom sindirib oldi qo'ya. Qaniydi shu onda oftob porlasa-yu ko'zlar nurga to'lsa, ko'rayotganlari tush kabi g'oyib bo'lsa. Yo'q. Olamni qorg'oshin tus quchoqladi. Askarlar kuni kecha tug'ilgan go'daklarni terdilar. Chinqirib yig'lagan chaqaloqlarni olib qora qoplarga soldi. Yangi tug'ilgan go'dak hidi uylardan tashqariga otildi. Onalar askarlarning oyoqlariga yopishdilar, ammo ularning ayrimlari chopib tashlandi. Ayrimlariga nayzalar sanchildi. Otalar esa zaiflikdan qaltirab qoldilar. Bo'layotgan voqealarga ko'zlariga ishonmay boqqanlarning ko'zlari yopilmas edi, chunki ko'z ko'rayotgani qarshisida muzladi. Bir soatga qolmay askarlar xoristonning qoq o'rtasidan o'tgan ulkan yo'ldan qasrga saf tortib qaytdilar. Ularning barchasi yelkasiga qora qoplarni yelkalagan, qoplardan taralayotgan go'dak hidi hammani mast etgudek, ammo nog'oraning shovqini, itlarning quturgudek bo'lib uvullashi, quzg'unlarning mastlarcha charx urishi, odamlarning holsiz bo'lib yig'i va faryod etayotganlari bu vaziyat rangini yanada fojia tusiga olib kirdi. Bu fojia 10 bo'lsa, 100, 100 bo'lsa, 1000 bo'lib yuraklarni qonga to'ldirdi. Chaqaloqlar qasr sahniga olib kirildi. Qasrning sahniga oppoq marmarlar to'shalgan. Bu marmarlar shu qadar tekiski, inson yalangoyoq qadam qo'ysa, oyna ustiga qadam qo'ygandek sezadi o'zini. Qoralar saf bilan sahinga kirib, qoplarini bo'shata boshladilar. Ularning har biri qopdagi go'daklarni olib, oralarini bir qadam masofada qoldirib terdilar. O'z vazifalarini bajargach, qoralar qasrning tomlariga chiqdilar. Qasrning atrofini devordek o'rab oldilar. Go'daklarning barchasi tirik, hech narsani tushunmay yig'lar, qo'l va oyoqlarini zaif ko'tarib ingirar edilar. Nog'ora sasi o'shdi. Itlar ham qasrning qaysidir burchagiga olib kirib ketildi. Osmondagi quzg'unlar ham qasr kullalarini to'ldirib qo'ndilar. Askarlar minglarcha chaqaloqlarni olib ketisharkan, xalq ularning ortidan buzib yuborilgan to'g'on oqimi kabi oqib kelib qasr oldiga to'plangandi. Qasr tomi ustida, qasr darvozasi atrofida sanoqsiz qoralar qo'llariga yoylarini o'qlab, yalangoyoq, yalang bosh, yalang to'sh olomonga paykonlarini qaratdilar. Ularga buyruq beruvchi ko'rinmas, lekin barcha ishlarini bexato va bir vaqtda bajarar edilar.
Olamdagi shovqin so'ngani zahoti, olamonning ohu faryodi tindi. Hamma kimnidir kutaradi go'ya, lekin hech kim bilmaydi kimni va nimani kutmoqdilar. G'alati mavhumiyat va jimlik atrof javnibga yoyilib, toshdek qotdi. Ammo chaqaloqlarning sasi bu tosh sukunatni o'yib quloqlarga sachraydi. Ularning onalari shu saslar ichidan o'z jigar go'shasini axtaradi. Ularning yuraklari qafasga ko'r qilib qamalgan qushdek o'zini ko'krak panjaralariga pitirlab uradi. Nihoyat qasrning ichki darvozalari guldirab ochildi. O'ta bahaybat qoralar juda baland va bahaybat taxtiravonni yelkalarida ko'tarib chiqdilar. Taxtiravon ko'lankasi qasr tashqarisiga ham tushib, olomon yelkasidan birov urgandek tizzaladi. Taxtiravon naq odamlar boshida to'xtadi. Uning pardasi biroz ko'tarildi va hukmdorning niqobli turqi ko'rindi. U o'z joyida uzala tushib yotgan sanoqsiz odamlarni ko'rib ko'zlarini yumib huzurlandi. Uning ortidan kelayotgan kohin esa oltin rang libosini yerga sudragan ko'yi sahnga terilgan minglarcha chaqaloqlar orasini kezardi. U nimanidir izlayotgandek. Ha, u aynan g'orda tug'ilgan chaqaloqni izlayapti, lekin topa olmayotgandi. Uning harakatlariga hukmdor kiprik qoqmay qarab turdi. Chaqaloqning oxirgisini ham tekshirib chiqqan kohin taxtiravonga ko'z tashladi va hukmdorning nigohini topib, "Bu yerda bizning izlaganimiz yo'q" ishorasini berdi va o'girilib qasr ichiga kirib ketdi. "Qullarim", dedi hukmdor. Uning sasidan xaloyiq titradi. Bu sas juda baland edi. Gurullagan edi. "Sizlarning sadoqatingizni sinamoq uchun barcha go'daklarni keltirdim. Sizlar o'z joningizni, bolalaringizni men uchun fido qilishingizni bilaman. Bugun ana shu saodat vaqtidir. Shu choqqacha ko'tarilmagan boshlar ko'tarildi. Hatto yerga qarab ham yumilib olgan ko'zlar yarq etib ochildi. Bu onalarning ko'zlari. Onalarning boshlari edi. Ular hukmdorning so'zlarini eshitdilar, lekin anglamsiz qoldi. Bolalaringdan to'kilgan qirmizi gul kabi alvon qonlar saltanatimiz baqosi uchun ulkan ulushdir." Onalar ichidan biri o'rnidan turdi-yu hayqirdi. "Ey hukmdor, sen bizning chaqaloqlarimizni so'ymoqchimisan?" Ona so'rovni aytib ulgurdi. Qasr tepasidagi kamonchilar otgan o'nlab o'qlar uning ko'ksini to'ldirdi. Kuraklaridan teshib chiqdi. Onaizor esa bo'lak sas chiqarishga quvvati yetmay, ohista yerga yiqildi. Tiz cho'kkanlar titrab ketdi. "Ha!" hukmdorning ovozi darg'azab yangradi. "Hammangiz bilib qo'ying, bu chaqaloqlar saltanat uchun qurbon qilinajak." Tiz cho'kkanlar barchasini anglab yetdilar. Shu onda qasr ichidan qora kiyingan va qo'llarida yalang'och xanjar tutgan yuzlab jallodlar qasr sahniga chiqib keldilar va 10 qadam 10 qadam oraliq masofa qoldirib
chaqaloqlar orasida turib oldilar. Onalar chiday olmadilar, aslo deyishdi. Tiz cho'kkan olomonning bir qismi o'rnidan turib qasrga qarab otildi. Bir qismi esa hukmdor tomon yugurdi. Ularning ustidan o'qlar yomg'iri yog'di. Hech biri manzilga yetib bora olmadi. Barchasi yiqildi. Yerdan go'yo o'qlar o'sib chiqqandek bo'ldi. Jallodlar esa xanjarlarini ishga tushirdilar. Bu voqea benihoya og'ir, buning bayoni og'ir. Ularni qay til bilan so'ylamak mumkin? Buni hech bir adib uddalay olmas ehtimol. Yangi tug'ilgan go'daklarning barchasi bo'g'izlab tashlandi. Ulardan oqqan suyuq va tiniq qonlar oyna kabi yiltirab yotgan marmar ustini qoplab oldi. Begunoh chaqaloqlar dunyo lazzati va og'rig'idan, qo'rquv va dahshatidan bexabar holda hayot bilan xayrlashdilar. Ayni onda ularning onalari va otalari ustidan o'qlar yog'lar, shu qadar ko'p o'q otilgani uchun hat to paykonlar shovqini quloqni batang qildi. Bir necha lahzada qasr sahna va qasr darvozasining oldi qonlarga belangan murdalar bilan to'lib toshdi. Bu o'limlarning barchasi bir go'dak topilmagani sababli ro'y berdi. Xolos. Bu go'dak g'orda tug'ildi. Bu go'dakning onasi Oygul, otasi Dengiz. O'zining ismi ham Dengiz edi. U go'dak ozodlik uchun kurashadigan buyuk jangchi bo'lib ulg'ayganida chaqaloqlar qirg'ini haqida o'z ustozidan tinglaydi. Xoriston xalqi qullikka rozi bo'ldi. Xoriston xalqi erk nima ekanligini unutdi. Xoriston xalqi zulmni qabul qildi. Ularga jazo berilsa, aslida ularning tug'ilgan barcha chaqaloqlari 100 yillarki o'lik edi. Ularning o'zlari go'daklarni o'ldirar edilar. Ixtiyorlari bilan chaqaloqlarni bo'g'ib o'ldirar edilar. Bu jisman emas, ma'nan amalga oshadigan mudhish urf edi. Ota-onalar bolalarini qul qilib yetishtirdilar. Ularni doimo zolimga itoat qilishga chorladilar. O'zini tanishga, xur ekanligini bilishga izin bermadilar. Yo'l qo'ymadilar. Tabiiyki, bu bilan tug'ilgan chaqaloqlarning barchasi ma'nan ajal bilan yuzlashganlar. Zotan qul bo'lib yashar ekansan, o'z hayotingni o'zing qurishga qodir emas ekansan, zulmga rozi bo'lib mazlum qo'lida qo'g'irchoq ekansan, sening o'lik va tirikliging orasida farq qolmagay. Zotan qul ekansan, tug'ilib bo'g'izlanding nimayu 70 yil yoxud 100 yil yashab nafas olishni to'xtatding nima? O'rtasida biror farq yo'qdir. Go'daklar bo'g'izlanishib pinhon ong va shuurlariga berkingan qullikning zohir bo'lmog'i edi. Asl qullikning moddiyatga evrilib qullarning yuziga urilmog'i edi. Qullar bu xorlikka rozi bo'lardilar, balki ha. Rozi bo'lganlar bor edi. Ammo olamlarni yaratgan va mukammal idora etuvchi zot inson fitratiga joylagan ota-onalik hissi
isyan qildi. Insonning nafsi rozi bo'lgan qullikka fitratning osiyligi edi. Shuning uchun onalar oyoqqa qalqdilar. Shuning uchun ular o'q yomg'irlar ostida zolimga qarata hayqirib otildilar. Fosh bo'lish qarshisida odam bolasining jim turishi aqlga sig'mas ishdir. Fosh bo'lish har kimni tomiriga qadar titroqqa solacak. Boshqa bir hikmat qadarning bu dag'dag'asi ichiga berkinmish edi. Har nening kamolidan uning zavoli boshlangay. Bu ish zulmning cho'qqisi bo'ldi. Zulmning takmili bo'ldi. Zotan fahshga, xizmatkorlikka, kaltak va azoblarga ko'ngan xoristonliklar o'z jigar go'shalari ko'z o'ngida so'yib tashlanishiga ortiq toqat etmadilar. Zulm ham haddan oshdi va zolimlar o'z ishlarini da idrok etishdan g'ofil bo'ldilar. Ular poylarida it kabi yugurayotgan qullarni istaganlaricha nimtalab, istaganlaricha kabob qilib yeyajakmiz deya o'ylab qoldilar. Ular zulmning chegarasi borligini faromush etdilar. Uchinchi bir hikmat bor edi, bu badaldir. Badal ikki tomonlama berildi. Birinchisi, xoristonliklar o'zlarini qulliklari uchun, xorliklari uchun Robbisini unutib butlarga topilganlari uchun badal to'ladilar. Ikkinchi badal shu bo'ldiki, xalqni ozodlikka olib chiqajak yo'lboshchi, najotkor, xaloskor badalsiz oraga kirmaydi. U olamlar egasi bo'lgan Robbimizning insoniyatga tuhfasidir. Bu tuhfaning qadriga yetmoq uchun xalq shu qadar achchiq istiroblarni yashasinki, boshiga kelgan adolatli va marhamatli, jasoratli va kuchli yo'lboshchining qadriga yetsin. Ular bu yo'lboshchi bir ne'matligini anglasinlar va bu yo'lboshchi uchun bergan badallarini unutmasinlar. Bu ish zamirga berkingan 4-chi hikmat esa senga bog'langan, ey dengiz. Sen mana shunday xorlik va pastkashlik, zaiflik va bechoralik changalidagi xalq oldida burchingni angla. Agar ortga chekinsang, chaqaloqlarning bo'g'izlab tashlangani oddiy bir jazo bo'lib qolajak. Chunki jazodan so'ng ham ko'zini ochmagan qavm uchun undan dahshatliroq jazo va og'riqlar yuborilgay. Ogoh bo'l. Bu so'zlarning aytilishi uchun hali yillar bor. Bu so'zlarni tinglashi kerak bo'lgan go'dak hamon g'or ichida. Oygul o'zi joylashgan kovakdan chiqishga qo'rqdi. U go'dagini bag'riga bosib o'tiraverdi. Zolimlar g'orni tark etgach ham makonidan pastga tushishga hadik siradi. O'zi o'tirgan joyni o'rgandi. G'or ichidagi g'orning to'ri nurabdi. Ha, tosh nurab qolgan ekan. Oygul qo'li bilan toshlarni ko'chirib ola boshladi. Toshlar avval payraha, so'ng palaxsa-palaxsa bo'lib ketdi. Qiralari Oygulning kaftini qonatdi. Lekin e'tibor bermadi. Men bu tomondan chiqa olmayman. Balki g'orning orqa tomonidan biror chiqish yo'lini topsam, ne ajab. Ey olamlarning sohibi, ey hamma narsani yaratgan yagona qudratli zot, sen menga yo'l ko'rsat, der edi pichirlab Oygul. Oygul bolasini izlash asnosida kimdan yordam so'raganini unutgan emas.
O'shanda juda og'ir toshni yengil siljitib yuborgani yodida. Bu holni qayta-qayta o'yladi va unga tanishtirilmagan, lekin mavjud bo'lgan mutlaq qudrat borligiga shubhasi qolmadi. U mutlaq qudratning ismini bilmasdi, ammo amin ediki, har qanday holda g'olib, har qanday holda yordamga shay, har bir ishini hikmat bilan bajaradigan o'ta mehribon va shafqatli bir zot bor. Uning qayerda ekanligini bilish imkonsiz, balki u shu qadar qudratli, ulug' va oliyki, biror makonga ehtiyoj sezmagay. Oygul shu ondan boshlab uning nigohlarini his etib turdi. Uning madadini ko'rdi. Oygul butun vujudi bilan tuydiki, u o'z ostonasiga bosh urgan hech kimni noumid qilmaydi. Oygul u unga hamisha yordam berib, yo'l ko'rsatib, har qanday balolardan qutqarishini his etdi va bundan qalbi shodlikka to'ldi. Oygul uning yordami ostida ekan, har bir ishini dadil va qo'rqmay qilishi shartligini tushundi. Bu hissiyot kutilmaganda ayolning qalbiga ufurib kirgan ishonch uni barcha qayg'udan xalos qildi. U toshni barmoqlari bilan o'yib, ko'chirib olarkan xorg'inlik tuymadi. Sal narida jandaga o'ralgan go'dagiga qarab, u bilan tezroq qutulib ketishi zarurligini xayoldan o'tkazdi xolos. Toshlarni ko'chirish bilan qancha vaqt band bo'ldi. Buni Oygul bilmadi. Lekin kichik kovak ichidan qaysidir tarafga qarab o'yilgan lahm ichida edi u. Kovakning ichi oyoq osti payraha-payraha, palaqsa-palaqsa toshlarga to'ldi. Oygul terladi, nafas olishi qiyinlashgandek bo'ldi. Kovakning og'zi ham to'silay deb turibdi. Go'dagi esa mix etmay uxlayapti. Qizig'i har zamonda kuladi. Ha, chaqaloq kuladi. Nima uchun kulayotgani onaga zorga noma'lum, lekin u bolasining tirik ekanligidan shod va xurram. Oygul o'ziga kuch-quvvat ato etayotgan zotga o'z taslimiyatini, tashakkurini bildirishni istadi. Buni qanday amalga oshirishni bilmasdi, chunki bu ta'lim berilmagan ularga. Shunday bo'lsa-da Oygul olamlarni yaratgan zotga egilish bilan qullikni izhor etilishini tuydi. Boshini yerga qo'ydi. Va qarshisida shundoqmi tepasida uning unga qarab turganligini ko'nglidan o'tkazib titrab ketdi. Ammo u tasvir va tasavvurga, ta'rif va tavsifga sig'maydigan zot. Oygul o'zi sig'inayotgan zotning ulug'ligini aqli anglamasligiga iqror bo'ldi va o'zining ishi unga bosh egib yashashdan, imkoni bo'lsa uning amrlarini bajarib umr o'tkazishdan iborat ekanligini bildi. Oygul uning biror amri yoki buyrug'i bo'lsa, borlig'i bilan ado etishga shay edi. Ammo uning amrlarini qayerdan topish mumkin? Balki uning amrlarini yetkazadigan kimdir bordir. Balki u bu ishni qiladigan elchi yuborar. Yuborib ham bo'lgandir. Oygul ko'ngliga kelayotgan bu xayollar, bu o'ylardan o'zi ham hayratlanib ketdi. Qo'rquvga tushdi. Shavqi ham ziyoda bo'ldi. Shu onda boshini ko'tarib, uvalanib borayotgan devorga qo'lini tekkizgan ediki, qum bo'lib oyoqlari ostiga sochildi. Ko'z o'ngida yangi olam ochildi. Yam-yashil olam. Baland daraxtlar, ularning yashil yaproqlari, nazm bo'lib ochilgan gullar, ularning qizil va sariq, yashil va siyoh rang, moviy va zarg'aldoq, alvon va oq ranglari qalbni jannatiy tuyg'ular sari yetaklaydi.
ko'kda quyosh kafti bilan oltin rang nurlarini to'kadi. Oftob bu bog'ni avaylagan kabi ehtiyotkorlik bilan nurlarni sepadi. Gullar uzra uchayotgan kapalaklar, daraxt shoxlarida sayrayotgan qushlar ham o'zlari mansubi bo'lgan bu olamga muvofiq va uyg'un holda rango-rangu gunogun. Oygul darhol go'dagini quchoqlab bu olamga qadam bosdi, chiqdi va tog'ning orqa tomoniga o'tib qolganini ko'rdi. Yer mayin maysa, maysalar oralab jilg'a oqadi. Bu jilg'a tog'lardan tushib kelib o'rmon, bog' ichiga kirib ketadi. Ayol sof havo nafas olib go'zallikka maftun bo'ldi. Yiqilib ketishdan cho'chigan odam kabi odimladi. 7 yoki 8 qadam yurgan ediki, ortidan gupillagan ovoz eshitildi. Cho'chib qaradi. G'orning og'zini tosh parchalari butkul yopib qo'yibdi. Oygul bu holdan sevindi. Nazarida uni ta'qib qiluvchilar shu g'or ichida qoldilar. Uning qorni ochdi. Nimadir tamaddi qilgisi keldi. Tog'dan esgan yengil shabada tanasini holsizlantirdi. Darmoni qochdi, ammo ayol harakat qildi. Daraxtlar oralab yuraverdi. Biroz o'tib yana 3 qadam keladigan silliq kesilgan tosh yotqizilgan yo'ldan chiqdi. Yo'lning ikki tarafi gulzor. Oygul yo'ldan kunchiqarga qarab yurdi. Yo'l uni yarim soatlardan so'ng katta ko'lning yoqasiga olib chiqdi. Ko'lning o'rtasida orol ko'zga tashlandi. Orolda devor va tomlari yashil, atrofi gulzor bilan qurshalgan uy bor edi. Oygul aslida kutilmaganda ko'z o'ngida paydo bo'lgan bu jannat makon hayajonini o'ziga singdirmagan esa-da zabtiga olayotgan ochlikdan qiynaldi. Shu uyga o'tishimiz kerak, balki bu yerda biror yegulik topilsa ne ajab. Oygulning xayolidan shu o'ylar kechdi. Ko'ldan qanday o'tishni o'ylarkan, o'ng tomonda ko'l yoqasiga qoqilgan qoziqqa bog'lab qo'yilgan qayiqni ko'rdi. Oygul umrida na ko'lni, na qayiqni ko'rgan, ammo u aynan mana shu qayiq bilan ko'lning o'rtasidagi uyga yetib olishini fahmladi. Ochlik zo'raygani uchun qayiqqa tushishdan cho'chimadi. Bag'ridagi go'dagi ham ingrashni boshladi. Oygulning ko'kragidan sut kelmay qoldi. Bola sutdan mahrum bo'lgani uchun yig'layotgandi. Yig'lashi yig'lashga emas, ingrashga yaqin edi. Ayol qayiqqa tushgan edi. Qayiqqa suvda silkindi. U muvozanatini saqlamasa ag'darilib ketishini darhol fahmladi. Qayiqning o'rtasiga o'tirdi. Oyoqlarini uzatdi. Tizzasi ustiga bolasini qo'ydi. Ikki qo'li bilan eshikka kirishdi. Qayiq ko'l o'rtasiga qarab qo'zg'aldi. Eshkak eshish oson emas ekan. Suv ustidan shamol essa, yengil to'lqin ko'tariladi. Suv yuzidagi ozgina mavj ham qayiqni silkitadi. Ammo Oygul ichki bir kuch bilan qayiqni tezda o'ziga bo'ysundirdi. Eshkakni eshib orolga yetib bordi. Qayiqning tumshug'i yerga qadaldi. Oygul qayiqdan ehtiyot bo'lib tushishi kerakligini tushundi. Juda sekin siljib qayiqning oldi qismiga o'tdi va o'rnidan turib oyog'ini yerga qo'ydi. Sohilga chiqdi, beixtiyor ko'ldagi o'z aksiga ko'zi tushdi. Nima uchundir o'z aksini suvda ko'rmabdi. Qaradi-yu, g'alati bo'lib ketdi. Suvda sochlari yoyilgan
oppoq yuzli. Liboslari kir, ammo behad go'zal ayol boqib turardi. To'g'ri, o'z aksi balki necha yillardan buyon to'qnash kelgan o'z aksi Oygulni bir lahzaga shoshirdi. Biroq u o'zini qo'lga olib, uyga shoshildi. Chaqaloq ham zaif ingrab qo'ydi. Uyning yog'ochdan bo'lgan eshigi ochiq ekan. Oygul ichkariga kirishdan avval to'xtadi va g'ayrishuuriy ravishda eshikni halqasi bilan urdi. Ichkaridan qari kampirlarga xos "Kim u?" degan sas keldi. Oygul ortga chekindi. Bir daqiqa o'tib ostonada haqiqatan yuzlari nuroniy, boshiga o'ragan guldor ro'moli bo'yinlarini ham berkitgan, keng yashil libos kiygan xushqomat keksa ayol ko'rindi. Kampir eshik oldida turgan moviy ko'zlari ajablanish va ma'sumiyatdan katta-katta ochilgan, bag'riga go'dagini bosgan, kir kiyimlari qop-qora, sochlari to'zg'igan oppoq yuzli yosh ayolni ko'rib beixtiyor "Voy xudoyim" deb yubordi. So'ng birdan mehribonlik qila ketdi. "Kel qizim, kel, senga nima bo'ldi? Nima uchun ostonada turibsan? Kira qol, qorning ochib ketgandir." Oygul ko'zlarini yerga qadab kampirning ortidan ergashdi. Kampir ularni katta xonaga boshlab kirdi. Xonaga kimxob gilamlar, uning ustiga qalin to'shaklar to'shalgan, parqut yostiqlar qo'yilgan ekan. "O'tir, o'tir bolam", dedi kampir va o'zi yugurib boshqa xonaga chiqdi. To'shaklar juda yumshoq edi. Oygulning oyoqlaridagi charchoqlar guvullab tashqariga uchdi go'yo. Kampir patnis ko'tarib kirdi. Patnis ustidan non, olma, uzum bor edi. Patnisni yerga qo'yib, bilagidagi dasturxonni yozdi va nonni ushatdi. "Ol bolam", dedi mehribonlik bilan. Oygul nonni tishladi. Butun vujudiga shukr huzuri yoyildi. Oygul yuvinib poklandi. Bolasini ham kampir bilan birgalikda cho'miltirdi. Onaxon bergan kiyimlarni kiydi. Chaqalog'iga ko'krak tutib beixtiyor ko'zda uyquga ketdi. Tush ko'rdi. Tushida oppoq dunyodan yana qora dunyoga qaytgan edi. Oygul xoristonda tentirar, yalangoyoq yurib, "Bolam, bolam, chaqalog'im, dengizim" derdi. Chor atrofni zulmat qoplab, qonlarning chakkilab tomchilagani quloqqa chalinardi. "O'g'lim" der edi yig'lab Oygul. Shu choq "Onajon, onajon" degan guldirak tovush keldi. Bu dengiz edi. Dengiz tog'dek bo'lib zulmatni yorib kelar, qo'lida qonli qilich, yelkasida nurli kamon bor edi. Dengizning bosgan har odimidan nur porlab, zulmat olovda kuygan matodek g'oyib bo'larmish. Oygul terlab uyg'ondi. O'g'li hamon og'zi sutga to'lib uni emayotgandi. Oygul tong otmasdan ko'zini ochdi. Endi uning xushi sezgilari teranlashdi. Ochlik va xatar chekindi. U tush ko'ryaptimi yo'qmi hamon bilmasdi. U xoristondan bo'lak joy borligidan, bu joy esa juda chiroyli va go'zal ekanligidan hayratga chulg'andi. Umrida bu qadar xotirjamlik bilan uxlamagan. Ammo u bu o'lkada nima qilishi kerakligini bilmadi. Qanday yashaydi, nimalar bilan shug'ullanishi kerak? Yoki bu orol undagi uy, uyning sohibasi bo'lgan nuroniy onaxon ularga qanday xizmat ko'rsatsin? Oygul aqlini tanibdiki, konda eri bilan ishladi. Ichida oltin qaynaydigan qozonning o'chog'iga o't qaladi. Endi nima qiladi? Yo ketish kerakmi? Qayerga ketadi? Qanday yashaydi? Bolasini qanday boqadi? U shu o'ylarga ko'milib qoldi. To'satdan aqliga bir fikr nasim kabi esdi va xavotirlarini bulut singari tarqatib yubordi. "Nima uchun qayg'urasan, Oygul?"
Nechun bu qadar g'am? Seni xoriston zulmatidan bolang bilan omon saqlab, tog'ning qoq ko'ksini teshib, bu jannatga keltirgan zot yana seni o'z panohida saqlamaydimi axir? Sabr qil va ishlaringni unga topshir. Tadbir ko'rishga urinma. O'zingni bu balodan xotirjam qil. Shu payt qo'shni xonadan kampirning muloyim sasi keldi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Oykul seskanib ketdi. O'rnidan turib xona eshigi oldiga borib mo'raladi. Kampir shamning yorug'ida bir kitobni ochib o'qir edi. Ayol quloq tutdi. Uning aqliga kelmagan, umrida tinglamagan kalimalar yangrar edi onaxonning lablaridan. Oygulga o'ta notanish bo'lgan bu buyuk so'zlar u umrbod izlagan haqiqat ekanligiga shubha qilmadi. Kampir bir qancha vaqt kitobni ovoz chiqarib o'qidi va so'ng o'rnidan turib qo'llarini yelka barobar ko'tardi. So'ng ko'kragiga qo'yib yerga nigohlarini tikib turib qoldi. So'ng egildi. Egilgan holda ham bir necha soniya tek qotdi. Keyin qaddini rostladi va mukka tushib peshonasini yerga qo'ydi. Shu harakatni bir necha marta takrorlab, oxirida o'tirdi. Bir narsalarni o'qidi. Ikki tomonga boshini qaratib, nimalardir dedi. Oygul uchun qadrdon va tanish harakat peshonani yerga qo'ymoq edi. Oygul bu harakatning nomini bilmaydi, lekin onaxon ham u kabi unga olamlarni yaratgan zotga iltijo qilayotganiga, unga sig'inayotganligiga amin edi. Oygul va onaxonning suhbati endi uzoq davom etajak. Hali Oygul o'ziga kelishi uchun yana bir necha oy kerak bo'ladi. Bu orada dengiz toza havolardan nafas olib ulg'ayadi. Onaxon ularga parvona bo'ladi. Onaxonning uyi ortida bir hovli bo'lib, unda hamma narsa bitadi. Har oyda onaxonga qayiqda yeguliklar keltirishadi. Ularning kimligini Oygul bilmaydi. Onaxon ham kelganlarga Oygulni tanitmaydi, sezdirmaydi. Ularning barchasi bunday kechdi. Birinchi kundan boshlab ikki ayol sirdoshga aylandilar. Oygul o'z kechmishini so'ylaydi. Qarshilaridagi shu baland tog' ortidagi qullar mamlakatidan xabar berdi. Onaxon uning so'zlariga ishona olmay hayratda qoldi. Oygul o'z yurti zulmatidan so'yladi. Aytganlaridan onaxon lol qoldi. Oygul hali xoristonda bo'lgan go'daklar qatlidan bexabar edi. Shuning uchun bu haqda aytmadi, ammo so'ylaganlarning o'zi onaxonni holsizlantirdi. Hatto u g'azablanib ketdi. Rasuli akram sallallohu alayhi va sallam o'z sahobalariga ummatiga jihodni amr qildi va jihodni aslo to'xtatmang dedi, ammo keyingi vaqtlarda xilofatda jihod ishlari sustlashgan. Vo darih, bunga qanday chidash mumkin, dedi ovozini balandlatib. Oygul onaxon tilga olgan insonni ham xilofatni ham bilmas edi. Musulmonmisan qizim, so'radi kampir. Unima? Hayron bo'ldi Oygul. Musulmonlik islomda bo'lishdir. Islomda bo'lish odamlarni yaratgan yagona zot Alloh azza va jallaga iymon keltirish, uning barcha amrlarini so'zsiz ado etmoqdir, tushuntirdi kampir. Olamlarni yaratgan zot, pichirladi Oygul. Tuyqus uning olami yorishib ketdi. U o'zi izlab yurgan zotga duch kelgani va u zotni tanimoq
fursati yetganligini angladi. Kampir unga iymon kalimasini o'rgatdi. Oygul takrorladi va o'zini butkul musulmon his qildi. Shu kuniyoq ilk namozini o'qidi. Kunlar uning hikoyasi va kampirning yangi olam haqida bergan mujdalari bilan o'tdi. Biz islom ummatimiz, dedi onaxon. Olamlar Robbisi Alloh taolo yer yuziga o'z elchisi va qulini yubordi. Uning ismi Muhammad sallallohu alayhi va sallamdir. Ul zot asos solgan davlat İslam xilofati bo'ladi. Bugun bu xilofat boshida Ummaviylar oilasi turibdi. Ummaviylar Muaviya ibn Abu Sufyon radhiyallohu anhu boshchiligida hukumatni qo'lga olganida İslomni yer yuziga yoyish, musulmonlarni himoya qilish va dunyodagi jamiki zulmga chek qo'yish majburiyatini zimmasiga olgan. İslom ummati Allohning adolati va rahmatini yer yuziga yoyishlari shart. Ular odamlar orasidagi zulmni yo'q qilish bilan vazifalanmishlar. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam jihodni to'xtatmang deganlar. Jihod bilan yangi yerlar fath bo'ladi. İslom yer yuziga tarqaydi. Olamda zulm to'xtatiladi. Adolat hukm suradi. Men xalifalar oilasidan bo'lgan ayolman. Umrimni din xizmatiga bag'ishladim. Abdulloh ibn Muborak kabi mujohidlar bilan janglarda xizmat qildim. Konstantiniya fathiga qadam bosdim. Ayyub ansoriylarining shahodatiga guvoh bo'ldim. Erim ham shahidlik martabasiga yetishgach, umrimning so'nggi qismini ibodat bilan o'tkazmoq uchun bu orolni makon tutdim. Bilasan nima uchun? Islom himoyasi uchun taxtga chiqqan xalifalar, sulton va amirlarning zulmlari, g'ayrishar'iy ishlari, bid'atlarini ko'rmaslik uchun bu joylarga qochib keldim. Qo'rqamanki, Ummaviylar xonadoni saltanat boshidan pastga qarab yiqilmasalar. Aslida xonadonga achinmayman, ammo Islom davlati tepasidagi hukumatlarning almashishi to'ntarishlar bo'lishi ummat uchun katta jarohatdir. Shuni istamayman xolos. Qizim, sening hikoyang meni yana janglarga qaytarmoqda. Men xalifa saroyiga qaytaman. Unga Xoriston haqida xabar beraman. Toki u qo'shin tortib kelsin. Shu qadar katta azobda, shu qadar og'ir qullikda yashayotgan qavmni ozod qilsin. Namrudlar izdan yurayotgan hukmdorlarni yer bilan yakson qilsin. Islom yer yuzini butlardan tozalashga kirishganiga 200 yildan oshdi. Islom nomi bugun yer yuzini titratib turibdi. Qanday qilib Xoriston degan o'lka bu qadar ulkan zulmga yo'l qo'ymog'i mumkin? Aslo. Bu haqda Islom xalifasiga shaxsan aytaman inshaalloh. Onaxon yo'lga tayyorgarlik ko'rdi. 3 kun ichida Oygulga juda ko'p haqiqatlarni aytib berdi. Insoniyat islomsiz jaholatga yuz tutishi, islom olamga nur bo'lib kelgani, ayniqsa musulmonlar yer yuzidagi zulmga qarshi kurashmoqqa mas'ul va majbur ekanliklarini qayta va qayta so'yladi. Oygul onaxonning so'zlaridan ta'sirlandi. Ayniqsa Qur'on, hadis, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayoti, sahobalarni ilm va ma'rifatda, jang va urushda, siyosat va rayosatda kamolot kasb etganlari haqidagi hikoyalar, hikoyatlar uning qalbi va ongini yoritib yubordi.
İki aylardan son Anaxon xalifa saroyiga borish vaqti yetdi dedi. Chunki Damashqda ko'klamning o'rtasi bu vaqtda mujohidlarni jangga chorlash, harbiylarni bir joyga to'plashning ayni vaqti ekan. Oygul bu fursatga kelib komila bir muslimaga aylandi. Bir necha suralarni yod oldi. Uning barcha savollariga mukammal javoblar Allohning kalomida bor ekan. Umuman Oygulni din bilan didori haqidagi qissa uzoq davom etishi mumkin. Uning bu boradagi hissiyotlari va tasavvurlari qanday o'zgargani haqida uzoq yozish mumkin. Kitobxon o'z xayolida oson gavdalantirishi uchun Oygul dinga qalban tayyor edi. Shuning uchun uni juda tez va oson o'zlashtirdi deb ayta olamiz. Onaxon Damashq tomon yo'l olarkan Oygul bu shaharni bilmasdi hali. Yaxshiliklar so'rab Allohga duo qilib qoldi. Onaxon xalifa bilan uchrashaman, uni Xoriston xalqini qutqarishga da'vat qilaman deb ketarkan Oygul zulm bijig'igan u o'lkaga yana tez orada qaytajagini xayoliga keltirmayotgandi. Shunday bo'lsa-da Oygul uchun bu kunlar omonat ko'rinar, hammasi birdan tugab qoladigandek ich-ichidan bir xavotir potraydi. Damashqqa qadar men 10 kun yo'l bosaman qizim. Xalifa saroyida 3 kun turaman. Unga barcha haqiqatlardan xabar beraman, so'ng qaytaman inshaalloh. Jami 23 kun o'tib qaytaman. Agar qaytmasam o'rmon ichidagi yo'ldan yurma. Shunchaki sharq tarafga qarab yur. Yaxshi shaharlar, qishloqlar bor. U yerlarda musulmonlarni o'z ahvoliga tashlab qo'ymaydilar. Yaxshi bir musulmonga turmushga chiq. Agar omon qaytsam, seni o'zim topib olaman inshaalloh, deb tayinladi Onaxon. Siz omon qaytmasligingiz ham mumkinmi? Hayron savol berdi Oygul. Albatta. Buni Robbimizning qadari debdilar axir. Javob berdi xotirjam holda Onaxon. Albatta Onaxon xalifa saroyiga yetib boradi. Birinchi kuniyoq xalifa qabuliga kirishi shartligini aytadi. Saroydan unga joy hozirlab beradilar. U bilan bir xonada uxlagan ayol Onaxondan tashrif sababiga qiziqadi. Nima uchun xalifa bilan shitob uchrashmoqchi ekanligini so'raydi. Kampir sir boy bermaydi. Ikkinchi kuni xalifa Onaxonni peshindan so'ng qabul qiladi. Onaxon xalifa oilasiga yaqinligi bois u bilan yolg'iz qoladi va Xoriston haqida so'ylaydi. Holbuki xalifa saroyiga Xoristonni tutib turgan kuchning josuslari joylashgan. Ularning kimligini deyarli hech kim bilmaydi. Hatto bu josuslar bir-birlarini tanimaydilar. Shunchaki ular islomni qulatish uchun tishlashga qulay fursat kutib turgan. Qayrayotgan tishlar edi. Ular mujohid kampir yillab xalifa saroyiga kelmasligi, xalifa saroyida tunamasligini bilishardi. Favqulodda kampirning kelishi va saroyda tunab qolgani ularni tashvishga soldi. Tashvish bekor emas ekan. Xalifa Onaxonning xabaridan so'ng darhol qo'shinni oyoqqa turg'izib, Xoriston degan afsonaviy o'lkaga yurish qilish haqida o'ylay boshladi. Lekin shu tun o'tib tong otganda Onaxon o'zi yotgan xonada o'lik holda topiladi. Onaxonga sherik bo'lgan kanizak ham jonsiz edi. Bu fursatda bir necha qurollangan qotillardan iborat guruh Onaxonning makoniga jadal yo'lga otlandi. Ularga Oygul va uning bolasini topib qatl qilish topshirilgandi. Usmon kitobni shu sahifasiga kelganda yopishga majbur bo'ldi, chunki xuftonni o'qib yana bir tunni uyqusiz o'tkazdi. Kitob uning uyqularini o'g'irlab ketdi go'yo.
Usmon kitob unga hikoya qilayotgan voqealardan aqlini yo'qotgudek edi. Harflar ortidagi ma'nolar uning tasavvuriga kirar, ongida xoriston, bo'g'izlangan go'daklar, oygul yemirilgan g'or va shahar shahid qilingan onaxon tirilib uni o'z olamlariga tortar edilar. Usmon yana kitobning davomini o'qishni istadi, lekin unday bo'lmadi. Kunduzi bazor ishladi, so'ng ustozi To'xtamurod bergan topshiriqlarni bajardi, keyin qotib uxlab qoldi. U endi kitobni yana kelgan joydan davom ettirishni xohlayotgan pallada Bayramjon uni yana chaqirib keldi. Bu safar qo'ng'iroq ham qilmadi. Bu safar kutilmaganda keldi. To'g'ri Usmonning ishxonasiga kirdi. Usmon yuvinib chiqib, mutola ishtiyoqida edi. Osmondan tushgandek qarshisida paydo bo'lgan Bayramjonni ko'rib hayron qoldi. Ajabki, bu safar o'ziga bir Bayramjon turardi qarshisida. Avvalgi quvnoq va shodon yigit qayerda qoldi? Bu savolga Bayramjonning o'zida ham javob yo'q, lekin bu uning taslim bo'lganligiga dalil emas. U shunchaki boshqa rejalar bilan keldi. Bayramjon Usmon bilan samimiy quchoqlashib ko'rishdi. "Yaxshimisan, og'ayni?" astoydil hal-ahvol so'radi. "Alhamdulillah, yaxshiman. O'zing omonmisan?" Usmon tilidan yangragan hamd endi Bayramjonni ajablantirmadi. U Usmon faqat aynan mana shunday diniy kalimalarni aytishi kerak deb o'ylab qolgandi. Usmon do'stim, men yaxshiman dedi Bayramjon. Sening so'zlaring menga qattiq ta'sir qildi. Sen haqni yetkazish mening missiyam degan eding, to'g'rimi? Hidoyat esa Allohdan, shundaymi? Ha, shunday dedi Usmon. U holda sen bugun ham menga hamrohlik qil. Bizga haqni to'lig'icha yetkaz dedi Bayramjon. Seni aldamayman, ochiq gapiraman. Durbek, Laziz, Elyor, Kozim, Navroz degan og'aynilarim bor. Ular bilan asosiy vaqtim o'tadi. Ularga ham o'z so'zlaringni aytsang degandim. Usmon afsuslangandek qo'l siltadi. Bayram, sen meni urushqoq boksyor deb o'ylayapsanmi? Dedi norozi bo'lib. Ular bilan tatamiga chiqib olishaymi? Ular xolis yigitlar. Iltimos yo'q dema, gaplash, qat'iy iltimos qildi Bayramjon. Usmonda ko'ngilchanlik kuchli. Sen o'zingdan gapir. Xudo haqingdagi e'tiqodingni to'g'rilab oldingmi? So'radi Bayramjondan. Buning uchun menga vaqt kerak dedi Bayramjon. Alloh hidoyat bersin dedi Usmon. Borasanmi? Qistadi uni Bayramjon. Usmon rozilik berib bosh silkidi. Bayramjon Usmon haq emas deb o'ylar edi hamon. To'g'ri, bahsda u g'olibdek ko'rindi, ammo mening fikrimni o'zgartira olmaydi Usmon. Mana shu o'y Bayramning qalbiga o'qdek sanchilib oldi. Men uni sharmanda qilish uchun eng ashaddiy dahriylarga yo'liqtiraman. Uni kerak bo'lsa, shaytoniylar bilan to'qnashtiraman. Bayram qastida mahkam edi. Shaytoniylar der ekan, u Toshkentda yashirincha faoliyat yuritadigan satanistlar va baptistlar haqida o'ylayotgan edi Bayramjon. Usmon bunday turfa hujumlar qarshisida tamoman parchalanib ketadi, deya umidvor edi. Bizga bir bashorat keldi, deb Usmonni kutib oldi Durbek quchoq ochib o'tgan safarga hovlida. Alloh taolo sizni zalolatdan qutqarib hidoyat aylabdi. Muborak bo'lsin, birodar. U shunday deb Usmonni qattiq bag'riga bosdi. Hidoyatga erishmoqqa barcha ham musharraf bo'lmas. Bu Xudoyim taoloning marhamati. Unga qo'shimcha qildi Kozim duduqlangan nomi. Elyor ham bu gapni ma'qullagandek duo qilgan simon bo'lib qo'lini yuziga tortdi. Davraga Bayramjon aytgan hamma yig'ildi, lekin qizlar ko'rinmasdi. Stol ustida oddiy suv va mevalar, shirinliklar bor. "Birodar, to'rga chiqsinlar." "Marhabo, birodar," dedi Durbek Usmonga. Shu onda Usmon Durbekning bu mulozamati tagidagi kinoya va mazaxni tushunib qoldi. Jimgina
Bu qorindor nusxaning basharasiga tikildi. Kiyik ko'zlar ichidan bezrayib turgan shaytonni ko'rgandek bo'ldi. Keyin sekin boshqalarga nazar soldi. Ularning barchasi Durbekning tomoshasini anglab turar va davomi nima bo'larkin degan qiziqish yuzlaridan bortgandi. Chiqmaydilarmi, birodar, dedi Durbek mazah ohangida. Dindorlarni Xudoyim taolo ikki dunyo aziz qilgan ermish. Bu olamda yo'q, din izzatida bahramand bo'lg'aysiz. Senga din izzati kerakmi? So'radi undan Usmon. Bu ovoz hozirgi Usmonning emas, avvalgi jangari Usmonning sasi edi. Durbek javob berishga ulgurmadi. Naq burni tagidan tushgan mushtdan orqaga ag'darildi. Ag'darilib suhbatgohning bel bo'yi ko'tarilgan ko'tarma to'sig'iga tushdi. Usmon esa uning qorniga tepdi va shu bilan u narigi tarafga chimga dumalab tushdi. Kutilmagan bu vaziyatdan yig'ilganlar dong qotib qoldilar. Usmon esa tepgach chirt etib chetga tupurdi va to'nka dedi. Barcha qiychuv qilib Durbekka yopirildi. Kimdir suvga chopdi, chunki u xirillab yotgan edi, burnidan qon oqib. Bayramjon esa Usmonni qo'ltiqladi. Og'ayni, asabiylashma, og'ayni, o'zingni bos, dedi. Bayramjon uchun Durbekning kaltak yegani umuman qiziqmasdi. Shunchaki Usmon ketib qolmasin, chunki uning rejalari butkul Usmon bilan bog'langan. Do'stlar, Sahro romanining 19-bobini o'qib tugatdik. Keyingi haftada inshaalloh 20-bobni siz azizlarga o'qib beramiz. Aziz boshingiz omon, yo'llaringiz ravon, Yaratganning doimo panohida bo'ling. Assalomu alaykum.